Qoplama koronkalarni qo'yish jarayonini birma-bir ko'rib chiqamiz. Birinchi bo'lib, koronka qo'yiladigan tishni tayyorlanishdan boshlaymiz. Tishni chaqlayotganda bo'lajak koronka uchun kerakli miqdorda joy qoldiramiz va shu bilan birgalikda tishni ortiqcha chaqlamaslikda va unga to'g'ri shakl beramiz. Kerakli miqdorda va chiroyli qilib chaqlangandan so'ng maxsus silikon material orqali qolip olish jarayoni boshlanadi. Qolip qanchalik aniq, to'g'ri chiqsa, bo'lajak koronka ham shunchalik to'g'ri tayyorlanadi va tishga aniqlik bilan o'tiradi. Olingan silikon qolipni zubni texnika beriladi va texnik ushbu qolip asosida koronka tayyorlab beradi. So'nggi bosqich koronka o'rnatish jarayoni. Avvalo, tayyor bo'lgan koronkani tishga qo'yib, uning to'g'riligini, o'tirishini va rangini tekshiriladi. Agar hammasi joyida bo'lsa, koronka maxsus sement yordamida mahkamlanadi. Shu bilan koronka tayyor bo'ladi. Video yoqqan bo'lsa like bosing va bu videoni koronka qo'ydirmoqchi bo'lgan tanishlarga jo'natib qo'ying.